Assalomu alaykum. Xorazm yolonlar kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan Xorazm bo'ylab 7 ta bo'sh ish o'rinlarini ko'rib chiqamiz. Videomizni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lishni va video barcha ish izlayotganlarga yetib borish uchun like bosishni unutmang. Bizning rasmiy sahifalarimizga Telegramdagi Xorazm e'lonlar va Instagramdagi Xorazm e'lonlar kanallariga ham obuna bo'lishni unutmang. Demak, biz videomizni boshladik. Akfa sexiga ishchi kerak. Yangariq ideal servisga Akfa sexiga malakali usta kerak. Oyligi kelishiladi. Mansal Yangariq tumani. Murojaat uchun telefonda +99 897 525 0100. Urganch Amir Temur istirohat bog'ida attraksionga ishchi kerak. Oylik kelishilgan narxda. Manzil Urganch shahar. Murojaat uchun telefon +99 899 960 70 77. Malakali buxgalterlarni ishga taklif qilamiz. Ishlab chiqarish, savdo va xizmat ko'rsatish sohalarida ishlagan, malakasi kamida 3 yil. Talablar: izlanuvchan, intiluvchan, ishga mas'uliyatli, tirishqoq, intizomli, tashabbuskor, kompyuterda o'rtachadan yuqori, ya'ni Word, Excel, internet dasturlarida ishlay oladigan ishchi kerak. Rezyumeni to'liq va aniq to'ldirib kelishi talab qilinadi. Suhbatdan o'tgandan keyin ish yuklamasi va ishlay olishiga qarab maosh belgilanadi. Qulayliklari: shaxsiy o'sish, rivojlanish bo'yicha treninglar, kreativ, yangicha fikrlaydigan jamoa. Manzil: Xiva shahar. Murojaat uchun telefonlar +99 897 857 27 71. Non sexiga ishchi qizlar kerak. Manzil Urganch shahar. Murojaat uchun telefon +99 897 362 19 92. Ish bor. Oyna sohasida, ya'ni stiklo va hisob-kitobni biladigan, gurlanda turadigan yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Manzil: Gurland tumani. Murojaat uchun telefon +99 899 124 52 88. Urganch buyum bozorida joylashgan parda saloniga malakali professional xushmuomala yosh parda tikishni biladigan tikuvchi qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maosh kelishilgan holda belgilanadi. Manzil: Urganch buyum bozori. Murojaat uchun telefonlar +99 891 914 12 22, +99 897 792 12 22.